Erkin ve ochiq Hind Tinch okean tasavvurini amalga oshirish uchun Yaponiya Sharqiy Janubiy Osiyo ellari ittifoqi bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirishga va'da berdi. Yaponiya bosh ministri Kishida Fumio to'g'rida o'tkazilgan Yaponiya Sharqiy Janubiy Osiyo ellari ittifoqi boshliqlar yig'inidan keyin o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida rayon munosabati haqida to'xtaldi. Kishida boshliqlar yig'inida Hong Kong va Sharqiy Turkistondagi kishilik huquq vaziyati va Tayvan bo'g'ozining tinchligi va muqimligi musobaqasiga ko'ngil bildirganligini o'tirib qo'ydi. Xitoyning Uyg'urlarga qilgan zulmi dunyo miqyosida tanqidga uchrayotgan bir paytda Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi muavin doimiy vakili Geng Shuang Turkiyani Suriyada ishg'olchi deb atadi va kishilik huquqi daxl taruz qildi deb aybladi. Turkiyaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Feridon buningga javob qaytarib mundaq dedi. Taxminan 9 million suriyalik musofir Turkiyaning qo'g'dishi ostida. Biz xalqaro insonparvarlik qonuniga xiloflik qilganlardan o'rganishimizning hojati yo'q. Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen CNN'ning maxsus ziyoratini qabul qilganda Amerika askarlarining orolda Tayvan armiyasini mashq qildirayotganligini tunji qatim dalilladi. Tsai Amerika armiyasining mavjudligining bu orolda Tayvan armiyasini mashqlantirish uchun ekanligini jazmlashtirdi hamda Washingtonning Beyjingning aralashish yoki tajovuzchilikdan qo'g'daydiganligiga ishonganligini aytdi. Avstraliya davolash mahsulotlarini boshqarish idorasi va immunitetlash texnikalik maslahat berish guruhi Xitoy virusi vaksinasini 2 qatim emlatkazganlarning 6 oydan keyin immunitet sistemasini kuchaytirish uchun BioNTech vaksinasini urg'isa bo'ladiganligini tasdiqladi. Rossiyaning ilgirlash MS-18 nomli uchquchsiz yuk kemasi Qozog'istonning Baykonur kosmodromidan xalqaro olim punktiga qo'yib berildi. Bu olim kemasi 560 kilogramm yiqilg'u, 420 litr ichimlik suv va 1490 kilogramm texnikalik materiallarni ilib mangan bo'lib, 30 oktyabr soat 4:34 da xalqaro olim punktiga yetib berishi mo'ljallanmoqda. İlham To'xti institutining qurg'uvchisi Anvarjon va Uyg'ur akademiyasi fondining raisi Farhod Qurbon Tag'artog'lining tashabbusi bilan 2021-yil 26 oktyabr seshanba kuni Anqarada 52 yoshlik tug'ilgan kunida kishilik huquq va adolat jangchisi Ilham To'xti va Sharqiy Turkiston temasida yig'in o'tkazildi. Ömürlük qamoq jazosiga hukm qilingan Uyg'ur ziyolisi Ilham To'xtining ish izlari xotirlangan bu yig'in nurg'unlagan jurnalist, siyosatchi, akademik va tadqiqotchining ishtirok qilishi bilan o'tkazildi. Amerikaning New Yorkdan Kaliforniyaga uchadigan aeroplanida bir yo'lovchining ayol mulozimatchiga hujum qilishi sababidan yo'llanishni o'zgartgan aeroplan Colorado shtatiga qo'ndi. İlgilenishicha Amerika Aviasiya shirkatining aeroplanida mask taqash ogohlantirishi keltirib chiqargan voqeada bir yo'lovchi ayol kabinka mulozimatchisiga hujum qilgan. New Yorkdan Kaliforniyaga qarab yo'lga chiqqan bu aeroplan voqea sababidan eng yaqin aerodrom joylashgan Denver shahriga qo'ngan.